Assalomu alaykum, Namangan uylar kanalining hurmatli va qadrli obunachilari. Mana bugun sizning e'tiboringiz markazida Namangan tumani Katta Toshbuloq Istiqlol ko'chasida joylashgan 8 sotuvli 5 xonali bor hovli bilan tanishtiraman. Hurmatli obunachilar, ushbu hovlini tomosha qilib chiqqanidan keyin qolgan ma'lumotlarni yetkazaman. Obunachilar, sizlarga ta'minlanayotgan mana bu 8 sotuvli 5 xonali bor hovlimiz yoqyaptimi? Albatta yoqishi mumkin. Ta'mir holatlari o'rtacha holatda. Bir qator ta'mirlashlar. Darvoza xonalari ham alohida o'z kengligiga ega. Hovli mana bunday burchaklarga bosilgan. Hurmatli obunachilar, kamera xizmatiga keladigan bo'lsak, gaz suv svetdan muammo yo'q. Barcha tarmoqlarni shakllantirish mumkin. Agarda ushbu hovliga qiziqqan bo'lsangiz, zudlik bilan mana bu telefon raqamlariga qo'ng'iroq qiling. Uyiklar bilan bog'lan. Va mana bunday 8 sotuvli hovlini egasiga aylaning. Hurmatli obunachilar, sizlarni kutib qolaman. Kuttirman. Qo'ng'iroq qiling, baraka qiling va mana bunday hovlini egasiga aylaning. Hurmatli obunachilar, Namangan uylarida qoling.